ko'rganimizda xursandmiz. Kayfiyatlaring qanday? A'lo darajada. Zo'r. Ko'rganimdan xursandman, sog' salomat bo'ling. Go'zal va betakror yurtingizga davlat tashrifi bilan kelishga taklif etganingiz, samimiy kutib olganingiz, ko'rsatilayotgan alohida izzat, ikrom va mehmondo'stlik uchun chuqur minnatdorchilik izhor etaman. Yangi O'zbekistondagi islohotlarni qat'iy qo'llab-quvvatlab kelayotganingiz, doimo yelkadosh ekanligingizni ham yuksak baholayman va alohida qadrlayman. Betakror va muhtasham Yelisey saroyida munosabatlarimiz salnomasini oltin harflar bilan yozilayotgan voqea sodir bo'ldi. Hamkorligimiz strategik sheriklik darajasiga ko'tarildi. Men qadrli do'stim Emmanuel Macron janob olilari Fransiyaning eng yuksak mukofoti faxriy legion ordeni bilan shaxsan taqdirlaganlari uchun samimiy tashakkurimni izhor etmoqchiman. Buni birinchi navbatida mamlakatimiz xalqimizga bo'lgan cheksiz hurmat yorqin ifodasi deb qabul qilaman. Yashashin O'zbekiston, yashashin Fransiya, yashashin Fransiya O'zbekiston do'stligi. Fransiya zamonaviy demokratiyaning vatani bo'lib, ulkan siyosiy, diplomatik, iqtisodiy, innovatsion, ilmiy, texnologik salohiyat hamda boy tarix va madaniyatga ega davlatdir. Buyuk Ipak yo'li orqali tutashgan Samarqand va Parij shaharlari o'z davrida jahonning eng yirik savdo va madaniy markazlari bo'lgani barchamiz juda yaxshi bilamiz. Xalqlarimiz do'stligidan kuch olayotgan va yildan yilga mustahkamlanib borayotgan ko'p qirrali hamkorligimiz abadiy bo'lishini istaymiz. Bu yo'lda bor imkoniyatlarimizni safarbar etamiz.